bismillahi alhamdulillahi va ssalotu vassalamu ala rasulillah savol ahlul hall val aqd kim va ular hozirgi zamonda kim ahlul hall val aqd o'zi nima degani birinchidan bu bir so'zlarda biz ma'nolarini tushunib olsak shunda bizga masala yorqinlashadi ahlul hall val aqd degani amirlik voliylik xalifalik yoki shunga o'xshagan musulmonlarning umumiy ishlarini hal qiladigan va shuni bog'laydigan shunga yaroqlik layoqatli kishilar degani musulmonlarga umumiy ishlarni tayinlashlikka yaroqlik kishilar degani bu o'xshatish joiz bo'lsa agar islomiy mamlakat bo'lsa mana hozirgi kunda kofir mamlakatlarni tuzumlarida prezident bo'lsa u prezident atrofida deputatlar ya'ni parlament bo'ladi parlament u parlament nima qilib beradi desa o'sha xalqni go'yoki o'zicha aytishlaricha ya'ni u nomiga ya'ni shunaqa qilib dardini ko'tarib boshqa qilib xalqni go'yoki shu tarafdori bo'lib prezidentni almashtirish almıştır, kerak bo'lsa almashtirib yoki uni to'g'irlash kerak bo'lsa to'g'irlab prezident chiqarayotgan farmonlarga ular shu qo'l qo'yib rozi bo'lib va dastak bo'lib va hokazo shu ishlarni qilib berib turishadi islomda xalifa bo'lsa yoki shunaqangi har qanday amir qozi boshliq shuni atrofida shunaqangi to'g'irilab turadigan joy kelsa uni almashtiradigan joy kelsa boshqasini saylaydigan odamlar ahlil hall val aqd deyiladi ular kim desa albatta o'z navbatida ular ulamolar amirlar boshqaruvchilar qo'mondonlar askariy qo'mondonlar moliyaviy qo'mondonlar vazirlar va shulardan tashkil topadi hammasidan ahlul hal aqd shunaqangi odamlardan tashkil topadi ularni kim saylaydi hozirgi kufr nizomiga o'xshab ovozga qo'yib deputatlar saylov bo'lganga o'xshab saylanadimi yo'q albatta islomda bunaqangi deputatlar sayloviga o'xshab ahlill halla val aqd odamlardan ovoz olib saylanmaydi chunki bizda islomda aksarga qarab aksar odam nima desa shuni qilamiz degan gap bo'lmaydi bo'lmaydidedi olloh odamlarni aksari siz haris bo'lsangiz ham mo'min emas dedi agar hozirgi kunda aksar odamlarga topshirilsa hech qachon aksar odamlar hech qachon shar'iy hokimni ham shar'iy amirni ham shar'iy qozini ham xohlashmaydi biz buni mana misrda ko'rdik misrda u islomiy mamlakat emas hali misr masalan misr demokratik arab respublika hisoblanadi hozirgi kunda shu tog'ut husn muborak yiqilgan paytida saylov qilinib misr shunaqangi deputatlik va shunaqangi qonun chiqarish davlati bo'lib davom etadimi o'zlari aytgandek demokratik kufr davlat bo'lib yoki xuddiki masalan saudiyaga o'xshab yoki boshqa davlatlarga o'xshab misr islom respublikasi bo'ladimi degan masala ko'tarilganda sakson foiz xalq bu yerda ana misr xalqi yana arab xalqi ertayu kech qur'on aytilib ertayu kech hadis aytilib radioni yoqsa ham oyat hadis televizorni yoqsa ham oyat hadis aytadi ko'cha ku'yda masjidlar to'lib har qadamda ma'ruza da'vat shuncha narsadan keyin ham sakson foiz xalq dodlab yubordi islomiy mamlakat desa bu xalq qay darajada buzilib ketgan odamzod qay darajada buzilib ketganini dalolati bu endi biz tomonlarni qo'yaverasiz endi odamlar bu soqollik odamni ko'rsa ajroilni ko'rgandek qo'rqadi bu xalqni endi qanday qilib saylab unaqangi odamlardan islomiy mamlakat qilaylikmi yo'qmi deb so'rab bo'ladi bo'ladialloh shuning uchun oyatda aytib qo'ydi bu yer yuzidagi ko'p odamlarga ergashsangiz sizni ollohni yo'lidan adashtirib tashlaydi ular dedi umar radhiyallohu anhu zamonida ham umar radhiyallohu anhu shunaqangi umumiy musulmonlarni ishlaridan maslahat so'rash uchun sahobalarni yig'ib katta katta sahobalar bilan maslahat qilayotganda bir arabiy turib olib mana bunaqa qilish kerak deb turib oladi arabiy dashdan kelgan bir odam o'zicha bilon bilmaydi turib olgan mana bunaqa qilish kerak deb aql o'rgatadi umar radhiyallohu anhu shunda ijlisma antum deydi o'tir joyingga sen shunchaki tobiy odamsan sen, sen bunaqa qilib kirib olib bu yerda aql o'rgatishga haqqing yo'q deydi xotir joyingga deydi bu seni ishing emas deydi chiqib olib xilofat masalasini hal qilaman deyishliging bu bitta senga o'xshagan odamni ishi emas bu deydi shuning uchun ham mana islomda ahli hal val aqdni bunaqangi xalq saylamaydi lekin musulmonlar o'rtasida tanilgan musulmonlar o'rtasida gapi olingan odamlar o'shalar ahl halla val aqd juzlari hisoblanadi musulmonlar masalan mushkulotlarini muammolarini ko'taradigan yani, ulamolar musulmonlar o'rtada o'zlari hakam qilgan odamlari solihlar albatta ular adolatli ilmli insonlar bo'ladi boshqaruvni biladigan yani, shunaqangi insonlar bo'ladi musulmonlarni ko'ziga tashlangan olloh tomonidan o'zi shunaqangi musulmonlarni qalbiga bir tashlangan insonlar muhabbati tashlangan insonlar ana shular ahli halla val aqd bo'ladi ulamolar amirlar haqiqiy robboniy olloh yo'lida malomatchi malomatdan qo'rqmaydigan shunaqangi insonlar haqni berkitmasdan dinni bayon qiladigan ulamolar ana shular ahli halla val aqd bo'ladi yoki ahli halla val aqdni xalifa o'zi saylab ketadi umar roziyallohu anhu shunday qilganlar umar roziyallohu anhu vafotlaridan oldin oltita sahobani tayinlab ketgan mana shular tayinlaydi xalifa kim bo'lishini degan shunda abdurahmon naff o'yindan chiqib men bo'lmayman sizlardan faqat beshtalaringbittasini tanlab beraman degan keyin shunaqa qilib usmon roziyallohu anhui tanlangan mana usmon roziyallohu anhuni xalifa qilingan boshqa hech kimdan so'rab ham o'tirmagan sen nima deysan deb chunki mana umar roziyallohu anhu oltita odam tayinlab ketdi sizlar sizlar va sizlarsilaalaqd dedi bo'ldi sizlarni ana shu gaplaring bilan tayinlanadi xalifa dedi ammo rasulloh sollallohu alayhi vasallam esa abu bakrni qoldirib ketgandi o'zlari shundoq halifa abu bakr deb ishora qilib ketilgandi abu bakr, bakr umarni qoldirdilar shuning uchun mana ali halla val aq hech qachon xalqqa qolmaydi uni saylash endi hozirgi zamonda ali halla val aqd kim ana bunda ham katta katta qoqilishlar xatolar bor kimdir chuqurl aytyaptiki al halla val aqd bu musulmon ulamolar robitasi emishrobita ana misrdan u yoqdan bu yoqdan to'da bo'lgan odamlar tudasi bor haligi qarzoviy va hokazo shunga o'xshagan shayxlar tudasi o'sha robitatul alamiya o'sha musulmonlarni hozir ahli hal val aq eymish musulmonlarni kuni shu odamlarga qolgan bo'lsa alli halaal aqd bo'lishga bo'lishgaalla bunaqangi hayotdan qanaqa ahli halaval aqd bu masalan qarzoviyni oladigan bo'lsak amerikada o'n birinchi sentyabr portlashida amerikada o'n birinchi sentyabr portlashida ya'ni amerika kofirlar portlayapti hozir ham o'shani nabiralari bor shu bitta ikkita amerikani sutini olib o'sha amerikacha bo'lib qolgan odamlar bor o'shani nabiralaridan shu fatvoni asosidan emib katta bo'lganlar ana shunaqa deganlar amerika portlayapti kofirlar portlayapti kofirlar musulmonlarni qonini ichgan afg'onistonda qancha musulmonlarga zarar bergan o'shalar portlayapti chiqib taziya bildiryaptida davomida aytyaptiki musulmonlar amerikadagi portlagan odamlarga jarohatlangan yaradorlarga qon berish kerak emish nega desa ular aybsiz jarohatlangan insonlar ular o'shalarga qon berishgan ana islamiyadan chiqqan gap bu endi ho bu yog'ini ham qo'yib turing afg'onistonni portlatganda amerika bombardimon qilganda shundan so'ralsa aytyaptiki bular afg'onistonni portlatishga endi nima deysizlar amerika mana bombalayapti afg'onistonni desa ha U ular o'ziga qo'rqyapti da ertaga afg'onistondan terroristlar chiqib borib amerikani portlataversa nima bo'ladi shuning uchun bombalayaptida haqqi bor deyapti aali yani musulmonlar portlasa boshidan bomba yog'sa joizmish shu nega desa ertaga kofirga terror hujum bo'lishi oldini olyaptida deb yosh bola bormi ayol bormi xalq bormi boshidan bomba yog'dirsa joizmi shu endi musulmonlar qasos olish uchun borib bir ikkita portlatib qo'ysa yo a bu terror musulmonlar endi u yerda jarohatlanganlarga qon berish kerak emish audubillah ia yoki ba'zilar chiqib aytyaptiki al hallaval aq bu saudiyada kibor ulamolar hay'ati emish saudiyani kibor ulamolar hayatu kibarul ulama o'shalar kibar emish kim u hayatu kibarul ulama desangiz ha o'sha hayatu kibarul ulama emasmidi saddam husayn zamonida iroq bambardimon qilinganda amerika tomonidan samolyotlar saudiyadan uchishiga fatvo bergan o'shaa hay'atu kibarul ulama emasmidi bu qanaqa ahli halla val aqd bo'ladi saudiyani tog'ut tuzumiga rozi bo'lib turgan haligacha o'shani dastak bo'lib turgan o'shanga quvvat bo'lib turgan insonlar emasmidi ahli halla val aqd deyotganlaring men bu bilan ularni hammasiga <muchas> takfif berdim demoqchi emasman chiqib olib hozir gap tagidan gap kavlab ana bu odamni haligi kutib turaydigan ichida marazi borlar chiqadi hali shunaqa deb men bu masalani ahli hal val aqd kimligi haqida gapiryapman bush davrida amerikani tog'uti bo'sh davrida biz butun yer yuzida terrorga qarshi urushamiz deb saudiyaga kelganda saudiya hukumati jumladan ana shu kibor ulama ham bir ovozdan yoqlab mana shuni ha zo'r jo'natib yuborib mana iroqni bombardimon qilgani qo'yib bergandi ayollar bormi bola chaqa hammani qo'shib bombardimon qilgani qo'yib bergandi u bo'sh kibri tutib o'zicha butun dunyoni egallayman deb kelib mana tormor bo'lib iroqdan dumini tugib chiqib ketgandan keyin keyingisi obama tushunib yetdiki bu oson ish emas bu unaqa bir shimib otib otibyboriladigan halvo emas ekan bu tormor qilib tashlash butun dunyoda musulmonlarni kelib shuning uchun singan odamga o'xshab ana shu saudiyaga kelib yana uni kibor ulamo hay'ati qarsak olib kutib olib saud hukumati boshchiligida endi faqat al qaidaga qarshi urushamiz degan davo bilan keldi bir oyog'i sindida uni butun dunyoda musulmonlarga qarshi urushaolmaslikni tushunib yetdi endi faqat al qaidaga qarshi urushamiz degan davo bilan ketdi u ham yo'qoldi obama ham ketdi mana endi bugun mana kechagina tramp keldi yangi tog'ut tramp kelib saudiyani mana sigirga o'xshab sog'ib ketdi baqratul halub deyiladi shuning uchun bular sog'laydigan sigir bu vazifasini o'tayapti bular ochiqchasiga kelib amerika saudiyaga jizya solib ketdi bo'yniga palon so'm to'laysizlar bizga deb ochiqchasiga sir emas buni jizya solib ketdi butun dunyodan tog'utlar to'da bo'ldi misrniki ham o'zi o'zbekistonniki ham tojikistonniki ham hamma tog'utlar qatar kvayt hammasi to'da bo'ldi saudiyaga nima da'vo ostida to'da bo'lishyapti desangiz qarasangiz mana shu tramp kelishini ham shu butun dunyo tog'utlarini to'da bo'lishi ham ana shu al halla val aqd deyayotgan kibor ulam hay'ati bu musulmonlar bilan musulmon davlat bilan kofir davlatlar o'rtasidagi sulh go'yoki deb kutib olib qarsak cholib kutib qarsik cholib jo'natib yubordi tramp oshiqchasiga aytyaptiki bu kelishdan maqsad nima shu kelishdan ertasigayoq izrailga qarab uchyapti tramp yani bu tushunib turibdi nima no, bo'layotganini bu yerda tramp ochiqchasiga aytyapti kelib bu yig'indan maqsad nima riyozda saudiyada radikal islomga qarshi markaz tuzamiz deyapti islomni g'ami mana trampga emas islomni g'ami trampga qoldi yo islomni g'ami misr tog'uti ssiga qoldi islomni g'ami yoki saudiya tog'uti o'shanga qoldi yoki islomni g'ami boshqa tog'utlarga qolibdi riyozda saudiyada yani haligi aytgandek o'zi ochiqhasiga aytyaptiki terror kelib chiqqan mamlakatda bo'lsin hamma mashmashasi deyapti ana shunaqa deb nomlayapti saudiyani terror kelib chiqqan mamlakatda bo'lsin hamma mashmashasi deyapti o'sha yerda endi ya'ni o'zing pishirgan oshingni o'zing yeysan degandek qilib bu tushunib yetdiki bo'sh hech vaqoga erisha olmagan amerikadan turib urushib obama hech vaqoga erishaolmagan amerikadan turib urushib buni tushunib yetgan holda endi kelib o'zing urushasan o'shalar bilan deb bo'yniga soliqn solib ketyapti mana urushib yana pul ham to'laysan -e bizga deb islom radikal islomga qarshi e yani saudiyada markaz tuzilar ekan va kimda o'sha radikallashish fikri bo'lsa o'shani saudiyadan chiqariladi kimda radikallashish fikri bo'lsa misrdan chiqariladi bu tog'utlar butun dunyoda nega jamlandi mana shu narsa uchun jamlandi u shu vaqtgacha bo'lib kelgan narsani yanada kuchaytirish uchun o'sha narsani yanada kuchaytirishlik uchun ana endi o'shanaqa radikallarni tahlil qiladigan markaz bu saudiyada bo'lar ekan ho'p u radikallar kim desangiz radikallar siz qo'yavering u masalan davlat islomi ham radikal yoki uh, radikal bu al qoidami uh, u radikalni qo'ying hali hattoki masalan hamas jamoatini qiling ularni qo'ying siz u eshitni yoki qoidani qo'ying mana radikal deb nomlanganmi yoki radikal deb nomlanmaganmi hamasni qarang mana oddiy hamas hamas harakati falastindagi hamas harakati bu io muslimin harakatiga o'xshagan bu tog'utlarni rozi qilish uchun nima desa bergan jamoatlardan biri hamas harakati yani sizlarnk bo'lib tursin mayli deganday qilib siyosat qilyapmiz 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 degan davolar bilan ularda nimasin desa hammasini bergan insonlardan biri bo'ladi hamas jamoatini ham kelib hattoki radikal jamoat deb ketyapti siz shundan tushunavering bu yerda faqat ishidga urush yoki bu yerda faqat alqodaga urush bo'layotganligi yo'q bu yerda mutlaqo islomga qarshi islomni o'zini radikal deb nomlash ularni maqsadi faqat ana shu ularga qul bo'lgan sigir bo'lgan sog'ilib sutini ichilinaydigan bir islomiylar kerak xolos ana shu şu, ana shuni qarshilik cholib kutib qarshilik cholib jo'natib jo'atbuborildi mana saudiyada hamma fikrlar rozi bo'lib amalga olindi kibaru ulama unga qo'l qo'ydi ana shu amalga oshyapti şey endi mana ana endi musulmonlar qarshilik cholib ana boshiga ko'tarib yuraversin unda o'zimizda maqolda aytganidek o'rmonga bolta kirsa daraxtlar aytar ekan yani. qaranglar sopi kimdan yog'ochdan desa ham o'zimizdan bo'ldi endi foydasi yo'q boltani ayblab o'tirmanglar endi mana shu vaziyat hozir bizni o'tayotgan holatimiz ana musulmonlar o'zlaricha siyosatni qilaman bular boshqa qilaman degan da'volar bilan yurishibdi shuning uchun bu hayatu kibarul degan narsa bizga ahli ahla bo'lolmaydi hozirgi kunda al aqd qamoqlarda yotibdi hozirgi kunda al hala val aqd qochib yuribdi al aqd gapirgan gapiga odamlarga eshitmaslik uchun ularni ming xil dayrang firq fikrlar bildirilib odamlarni ulardan chalg'itib odamlarni qochirib yurilibdi hozir ahli halla val aqd tarqoq ahli halla val aq musulmonlar ularni o'zini haqiqiy holatlarini qadrlay bilmaganligi sabab olloh musulmonlarni mana shunaqangi ali halla val aqddan mahrum qilib qo'yibdi shuning uchun endi olloh subhan taolo aytgand olloh bir qavmni o'zgartirmaydiki toki ular mana shu o'zlaridagi narsalarni o'zgartirmaganlaricha men bu gaplarni gapirganimdan keyin a shuni ortidan kelib chiqayotgan natijaga rozi bo'lib gapiryapman va ollohni so'ziga ishonib gapiryapmanki rasululloh sallo alayhi vasallamni so'ziga ollohning rasulini so'ziga لا يضرهم من او خالفهم وهم منصورون حتى ياتي امر الله bu so'zlarni eshitib chetda turib olganlarmi qo'rqib ketib yoki muxolif bo'lib chiqib yoqalashib har bir gapni tagidan nayrang izlaganlarmi bular hech qaysisi bizga bezilla zarar berolmaydi toki ollohni amri kelguniga qadar الله نين ساقول هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إن معكم متربصون والله أعلم